endryu veber afg'oniston va iroqda xizmat qilgan harbiy ikki ming o'n oltinchi yilda kapitan unvoni bilan nafaqaga chiqqan u shimoli sharqiy universitetni tamomlab korporativ yurist sifatida ishlayotgan edi ammo rossiya ukrainaga bostirib kirgach kiyevga jo'nab ketdi qirq yoshli endryeu ikki ming yigirma uchinchi yilda donetsk viloyatida halok bo'ldi drndthatr o'g'lim putindan ham uning rejimidan ham nafratlanardi uning bosqinchiligi global demokratiya umuman dunyo uchun katta tahdid deya kurashdi deydi endruning onasi karla Weber. 28 yoshli Lance Lawrence. u ham donetsk yaqinida o'lgan ukrainada pulemyotchi edi aqsh dengiz piyoda kuchlarida xizmat qilgan Lawrence terrorizmga qarshi global kurash va boshqa medallar sohibi edi o'g'lim ukrainani yaxshi ko'rardi <laughs> urush tugasa ukraina fuqaroligini olmoqchi edi uyga qaytishni xohlamas edi deydi uning onasi terri lorens ukrainaga xavfsiz yo'l tashkilotiga ko'ra yuzlab amerikaliklar ukraina qurolli kuchlari safida jang qilib kamida o'ttiz nafari halok bo'lgan yaralanib aqshga qaytganlari ham bor ammo ular ukrainaga qaytishni istaydi jumladan mana bu askar xavfsizlik nuqtai nazaridan uning yuzini ko'rsatmaymiz afg'onistonda bizga havo kuchlari yordam berib turardi logistika yaxshi yo'lga qo'yilgan edi bizga nimaiki kerak bo'lsa yetkazib berishardi um, ukrainada oz resurs bilan ko'p ishni uddalashyapti deydi amerikalik ko'ngilli askar bu askarlar bir guruh bo'lib kongressga bordi qonunchilardan kiyevga yordamni davom ettirishni so'rash uchun velo Andrewsning o'g'li Cooper dengiz kuchlarida xizmat qilgan u ham ukraina urushida halok Ukrainada nima bo'layotganini anglab 24 yoshida jang maydonida jonini fido qildi aqshda hukumatda o'tirganlar nima haqida o'ylayapti deydi ona vashingtonga tashrifni vezermen jamg'armasi tashkillashtirgan urushda qatnashganlarni bir davraga to'pladik ular bir biriga suyansin o'z jamiyatiga ega bo'lsin yolg'izlanmasin ikkinchidan hali hech kim ukrainada xizmat qilgan amerikalik askarlar delegatsiyasini vashingtonga olib kelmagan edi deydi fond rahbarlaridan biri david bremlet vezermen jamg'armasi yaralangan ko'ngillilarni ukrainadan evakuatsiya qilish halok bo'lganlar jasadini vataniga qaytarish bilan ham shug'ullanadi ikki ming yigirma uh, ikkinchi uh, yil xarkovda xorijiy legionda xizmat qilganman o'shanda safdoshlarimdan biri yaralangan xayriya fondining ko'magi bilan u polshada davolandi bir umr minnatdorman deydi bremlet um, aqsh senati ukraina isroil va tayvan uchun to'qson besh milliard dollarlik yordam loyihasini allaqachon tasdiqlagan ukrainada jang qilgan amerikalik ko'ngillilar vakillar palatasini ham loyihaga ovoz berib uni qabul qilishga chaqirmoqda katerina lisunova farog'a teshbekova amerika ovozi uchun